Damaschilar, tuzukmisizlar? 1 minut o'tkazmay turinglar. Foydali video qildik. Rulli og'ir taqir tuqurmi, muammosi yo'q bu narsani. Ходовой lar чётко qilib, arzon qilib, chiroyli qilib beryapmiz. Akamiz bizni hurmat qilib Rishtondan kelishdi. Mana nomerlari. Ходовой lar juda ham charchagan holatda. Mashinani nima qo'yamiz, nech pul ketadi, hammasini to'liq обзор ni qilib beramiz. Ungacha bittadan layk bosib turinglar. Biz boshladik. Akalar, Rishtondan kelgan akamiz mashinalar full qilib ходовой qilib berdik. Полный rezinkalari, маятник, рулевой колонка, amortizator, to'rtta чашка lari bilan, рулевой подшипник lari bilan, salonlarni rullar подшипник larigacha qo'yib, o'ta tiniq qilib berdik. Mashinamiz общий расход i 2 million 700 ming bo'ladi. Akamizga 100 ming bonus qilib berdik. 2 million 600 mingga полный noldan ходовой ni yangi qilib, xizmatlar ichida qilib berdik. Akamizga 100 ming bonus qilib berdik. Kimdan kim uzoqdan kelsa, 100 mingdan tushib beramiz. Qani, akamiz minib ko'rishadi, qanaqa baho berishadi, birgalikda ko'ramiz. Ketdik. Akamiz yurib keldilar. Hozir o'zlaridan so'raymiz. Aka, mashinamiz qalay bo'libdi? Mashina zo'r, o'ta a'lo. Gap yo'q, aka. Ustaga rahmat, lekin qo'li dard ko'rmasin. Aka, qayerdan keldingiz? Rishtondan keldik biz. Rishtondan. Aka, rishtonliklar taklif qilamizmi? Xudo xohlasa, hammasini taklif qilamiz, kelishaversin. Bo'ldi, aka. Ishlari чётко. Xursandmisiz, aka? Zo'r, rahmat. Bo'ldi, aka, joningiz sog' bo'lsin. Akalar, shunaqa xizmat kerak bo'lsa, kelaverasizlar. Manzilimiz Qo'qon shaharida. Nomerlar qoldiramiz, bemalol kelaverasizlar. Hammani xursand qilamiz. Bittadan layk bosib, mana shu profilga obuna bo'lib qo'yinglar. Bundanda qiziq ma'lumotlar beramiz. Sog' bo'linglar.